Ассалому алейкум, Береке ТВ YouTube каналынын көрүүчүлөрү, чарбагерлер, кой сүйүүчүлөр! Бүгүн 21-апрель, апта күнкү ишемби. Бүгүн Ак Бата мал базарындагы койлордун бааларын силерге чагылтырып бермекчибиз. Каналга катталып, лайк басып, комментарий өз оюңузду билдире кетиңиз. Ал эми биз баштадык. Бисмилля. Алдыңарбы же сатасыңарбы? 14. 14кө, 14 миңге козу. Сиз канча деп атасыз, ака? 27 козусу. Козусу менен канча тиш? Төрт. Төрт тиш. Биринчи туш. Береке ТВ YouTube каналы. Ака, сиз канча деп атасыз буларды? Эне бала. Эне бала мынау экен, а баласы мына экөө эгиз экен. Мына эгиз. Бааларычы? Балалары 34 миңден. 34 миңден. Бирөө эгиз наркы чекеде. Канчага сурады, ака? Сурадыбы базар? Ооба, 28ден сурады. 28ден. 33 миң сурады. Ой, эгиз баласы барды канчага сурады? 33 сурады. 33көбү? 28, 33 миңден сурап тур, туугандар. Сиз канча деп атасыз? Жок, уну алдык. Алдыңызбы? Канчага алдыңыз? 14 миңге. Канчадан булар? Эне балдарбы? Эне балдар. Эне балдарбы? 27ден. Кайсынысы эле бала? Жо, бардыгы балдар. Үчөө тең эне балабы? 28денби? Канча жаш? Канчанын туышы өзү? Эки тишпи? Эми бул үчүнчү балдар. Үчүнчү балдарбы? Төрт тиш экен да? Төрт тиш койлар. Экен, туугандар. 28ден. Бирөө алты тиш. Бирөөсү алты тиш. А, жакшы, базарыңызды берсин. Бу кайсы канал? Береке ТВ. Канча? 23? Адам бетин тартпайын да. Эртең көрүп алып, көйнөк чыгып калыппын десечи. 23пү? Болушу канча? Сурадыбы базар? Канча? 19. Козусу менен, а? Бул солуктар союшка окшойт, а? Булар айдаганы, союшка, Бакканы үрөнгө. бакканы, үрөнгө, любойуна кете берет. Ошого да туруп. Эң арзаны, эң кымбаты канча болуп атат? Короче, алдын 23, аркасын 20 сурап атат экен. Алдын 23, аркасын 20 сурап атат, туугандар. Мына тажик койлорду 23төн сурап атат. Жаштары аркылбы? Эки тиш, төрт. Эки тиш, төрт тиш. Жакшы. Базарыңарды берсин. Мына бу жерде эчкилер бар экен. Эчкилер канчадан? Эчки серке. А, серкелерби? Мынау бирлер, мынау гана эчки. Чебич. Канчадан тутасыз серкелерди? Серкелерди 15тен деп атам. 15тен. Бардыгын тегиз. Канча сурашты? Сураштыбы? Канча болуп атат Аркыл базар? сурап атыр. Бири 12 берет, бири келет, 11 берет. А, жакшы. Эчкини канча атасыз? Ургасы. Эчкини 12 дейм. Бул тууганбы же жашпы? О, эки тишти. Эки тишпи? Канча деп атасыз? Ошо баланы 23 деп атам. Баланы 23. Канча сурады? 19 жарым. 19 жарым сурап атабы? Булардычы? Буларды 16дан деп атам. 16дан. 300дөн сурап атам. 13 300дөн. Суу айдаш. А, жакшы. Ассалому алейкум. Ака, булар канчадан экен? 15ден. 15тен козулар, а? Бүт баары козу? 15тен экен. Канча кылды базар? Козулар чечилишин берип коет. А, жакшы, баракасы берсин. Эсиздейсиңерби? Арзан койлор бар э. Ой, ой. Арзан койлор канчадан? 14төн. 14төн. Балдарынан О. ажырады булар. Балдарын ажыраганбы? Боттарына да. Канча баш сизде? О, 8 баш экен, а? Канчага сурап атышат базар? 12 жарым. 12 жарымдан сурап атышабы? 12 жарымдан сурап атыр, туугандар. Козулардын ургачылары 12ден дейсизби? Бунучу? 16 миң. Кой канча, ака? 23 деп атат. 23. Ало. Семиз экен, а? 23. А болду чал. Ушундай, туугандар. Койлор арзандаптыр, а? Бир аз эмне деп ойлойсуздар? Комментарийге жаза кеткиле. Же кой кымбат, акча арзандап кеттиби? Ооба, козулар канчадан? Ассаламу алейкум. Козулар 17ден ками бар. 17ден ками бар. 14ден бербей атамыз. 14төн бербей атыптыр, ооба. Шырбас. Булар сал жөн бирок. Кулактандыруу ачкыч табылды. Машинанын, жеңил машиналардын ачкычтары табылды. Ачкыч жоготкондо радио түйгө келип кайрылыңыздар. Ооба, козулуу кой канча? Мына козулуу кой. А, бул жагыбы? 20 деп атам. 20. 20 ками бар. Базар канча кылды, ооба? Базар канча кылды? Базар эми ар кандай болуп атат, кокан. Ушу камераны өчүрүп койдум. Болуш канчага бересиз? Койдубу? Болуш канчага бересиз? 18 болсо берип берем. 18ге. Бунучу? Бул 18 кам. 18 ками бар. Буну баласын сатып жүрүп же өзү кысырбы? Өзү кысыр. Сойуш. 59 55 35. Ооба, сизде канча койлор? 22ден. 22ден экен. Козулуу кой канча экен, тууган? 25, 20 кам. 25, 20 ками бар дейт, туугандар. 25, 20 ками бар. Козучу? Экөөнү 35. Сурадыбы базар? Базар кылдыбы? 30 сурады. 30 сурадыбы? Сулуу койлор канчадан, ака? Козулар? 13 700дөн сурады. 13 700дөн сурады, сиз бербедиңиз. 14,5 кылса берет экенсиз анда, а? 14 болсо деле бере берем. 14 болсо деле бере бересиз. Кредиткечи? Кредитке да бересизби? Пул керек болуп базарга алып келесиз. Сен болсо муну кредитке десең. Каяка барабыз? Тамаша, ака. Жакшы базарыңыз берсин, жакшы сатып алың. 8. Кочкорбу? Канча? 20 кем. 20 кем бар. Аркылар 17ден экен, туугандар. Кочкорду канча сурады базар? Сурадыбы? Кулактандыруу 17? Кулактандыруу кой баккан. 17ге бербедиңерби? Кой бакканы кошума керек.